Dei mai tvoj lemës. Demak, boshlaymiz. Nega meni ismim boshqacha chiqyapti, bilmadim. Boshqacha bo'lsa kerak, ismingiz. Darsimiz boshlandi. Bugun sizlar bilan ajoyib darslik o'tamiz. Men bugun sizlarga aziz ayollarimizga juda ham kuchli darsliklarni tayyorlab qo'yganman. Va bu texnikalar, bu darsliklar sizlarga keyin ham yordam berishadi va keyin ham siz bu texnikalarni, bu darsliklarni ishlatib juda yaxshi natijalarga chiqishingiz mumkin. Kechagi vebinarimizdan keyin juda ko'pchilik menga shaxsan o'zimga murojaat qildi. Talya ustoz, sizdan shaxsiy darsliklar olsa bo'ladimi? Individual tarzda dars olib borasizmi? Degan iltimoslar juda ko'p tushdi menga kechagi vebinarimizdan keyin. Hozirda men individual tarzda dars olib borishni to'xtatdim vaqtinchalikka, chunki biz yangi biznes proyektlar ustida ishlayapmiz. Buni sizlar hali sal keyinroq bizani prezentatsiyamizda ham tanishasizlar. Shuning uchun agar shu yerda bo'lsalaringiz, azizlar, individual tarzda darslar vaqtinchalik to'xtatilgan. Shuning uchun agar istasangiz, bizni mana ayollik siri kursimizga kelishingiz mumkin va ayollik siri kursimizda sizlar ajoyib darsliklarni olasizlar. Asrlar mobaynida sir saqlanib kelgan darsliklarni olasizlar. Mening oldimga juda ko'p odamlar murojaat qilishadi. Menga Taliya, sen o'zi oddiy bir o'zbek oilasidan kelgan oddiy o'zbek qizi bo'lsang, qanday etib sen Isroil davlatida shuncha katta muvaffaqiyatlarga erishding? Qanday etib sen bir barakaga 3ta 4ta biznes toborasan, yuzlab o'quvchilaring bor, gruppalar bor, 3ta tilda dars berasan, qanday qilasan? Ularni hammasiga qanaqa qilib ulgurasan deyishadi. Aytmoqchimanki, ularni hammasiga ulgurishim uchun meni sehrli tayoqcham bor, bu haqiqat. Ko'pchilik hozir kulsa kerak, qanaqa sehrli tayoqcha deb. Sehrli tayoqcham bor va bu sehrli tayoqcham menga yordam beradi. Hozir bu sehrli tayoqcha nima ekanligini sizlar ham tushunib olasizlar. Endi gaplar takror kelyaptimi? Mana bizda ovoz Norm. Bizda ovoz Norm deb yozibdi. Demak, assalomu alaykum aziz ustozim, assalomu alaykum azizlar. Demak, ovoz yaxshi ekan. Agar kimdadir ovoz yaxshi bo'lmasa, iltimos chiqib ketinglar. Hamma boshqa programmalarni hammasini yopib, undan keyin yana qaytib kirasizlar. Shunda sizlarda ham ovoz yaxshi bo'ladi. Internetlaringizni tezligi tortmayotgan bo'lishi mumkin. Demak, men sizlarga bugun o'zimni sehrli tayoqchamni ko'rsatmoqchiman va sehrli tayoqcham meni omad yo'liga, uy bekasi, oila bekasi, yaxshi onam, biznes lady bo'lishga va juda ham ko'p proyektlarni birgalikda olib borishga yordam beradi va sizlar ham hozirgi bugungi vebinarda buni hammasi qayerdan kelayotganligini tushunib yetasizlar. Demak, ovoz zo'r kelyapti. Malatsi, demak, ovoz zo'r, hammasi zo'r ekan, ajoyib. Sizlar bilan birgalikda hozir bitta texnika qilamizmi? Texnikaga tayyormisizlar? Kelinglar, ajoyib bir texnika. Juda ham xursandman, bugun juda yaxshi ishlayapti. Assalomu alaykum barchaga. Azizlar, kelinglar, qolganlar yig'ilguncha, chunki men ko'rmayman, yana odamlar yig'ilayapti ekan. Demak, qolganlar yig'ilguncha kelinglar, sizlar bilan birgalikda bir ajoyib texnika qilib ko'ramiz. Hozir birinchi o'rinda qiladigan narsamiz, men bugun qog'ozni olib tashladim. Bugun menda doska qog'ozsiz. Shuning uchun qog'oz tepada turibdi. Kecha yaxshi ko'rinmagan ekanman videoda ko'rganimda. O'ylaymanki, bugun doskani o'zida yaxshiroq ko'rinadi deb o'ylayman. Kelinglar, mana bunday quruq chizamiz. Oddiy quruq chizamiz. Ko'rinyaptimi quruq? Ko'rinyapti-da. Mana bu quruq chizamiz. Kelinglar, hozir hammaligingiz mana shu quruqni ichiga qanday qilsam ekan sizlarga yaxshiroq ko'rinadi ekan. Mana bunday yaxshiroq ko'rinyapti. Kelinglar, ha, ko'rdik, malatsi.
Sizlarni anaqalaringizni ham ko'rib turing chatni. Molodsi. Demak, yaxshi ko'rinyapti. Demak, hamma yaxshi ko'rinyapti. Mana guruh. Qaranglar. Guruhda hozir siz ko'zingizni yumasiz. Barchalaringiz ko'zlaringizni yumasizlar. Ko'zlaringizni yumasizlar va mana shu guruhning ichiga kelajagingizni joylashtirasizlar, ya'ni o'zingiz xohlagan, o'zingiz orzu qilgan kelajakni mana shu guruhning ichiga joylashtiringlar. Misolga, agar siz bizneswoman, business lady bo'lishni istasangiz, o'zingizni kelajakda ochmoqchi bo'lgan biznesingizni joylashtiring. Agar siz turmushga chiqmoqchi bo'lsangiz, kelajakdagi turmushga chiqmoqchi ekanligingizni shu yerga joylashtiring. Agar siz farzand ko'rmoqchi bo'lsangiz, uni ham, o'sha orzuni ham shu yerga joylashtiring. Shu guruhni ichiga o'zingizni kelajakdagi orzularingizni ko'zlaringizni yumgan holda chizsangiz bo'ladi. Ha, agar istasangiz chizsangiz bo'ladi. Agar bunday imkoniyat bo'lmasa, u holda faqatgina ko'zimizni yumamiz va mana shu guruhning ichiga biz o'zimizni kelajagimizni xohlagan, istagan orzularimizni joylashtiramiz. Sizlarga 2 minut vaqt beraman. Orzularingizni joylashtiringlar mana shu guruhning ichiga. Menda yo'q-ku. Endi biz sizlar bilan prezentatsiyani boshlaymiz. Bu guruhga biz sizlar bilan sal keyinroq qaytamiz. Hozir kelinglar sizlar bilan birgalikda prezentatsiyamizni boshlaymiz. Prezentatsiyamiz. Ayol maqsadi nima? Nima deb o'ylaysizlar? Bu dunyoda ayolning maqsadi nima bo'lishi mumkin? Qanaqa maqsad bilan o'zi ayol umuman bu dunyoga keladi? Chunki bu dunyoga kelgan har bir inson bir maqsad bilan keladi, to'g'rimi? Har bir mavjudot bir maqsad bilan keladi. Va ayol bu dunyoga qaysi maqsad bilan keladi deb o'ylaysiz? Nima deysiz? Voy, mana ko'rinda rahmat, mashina, villa, deti, haj, malatsi. Endi savolim ayol maqsad bilan keladi. Ayolning o'z maqsadi nima? Ayolni bu dunyoga kelishdan avvalambor eng katta maqsadi ayol yaratish uchun dunyoga keladi. Ayolning maqsadi yaratuvchi bo'lish. Ya'ni e'tibor beringlar, men bu yerda Allohni nazarda tutganim yo'q, chunki Alloh barcha mavjudotlarni jonli va jonsiz mavjudotlarni yaratgan, lekin yaratuvchilik ham insonlarga xos yaratuvchilik ham bor. To'g'rimi? Ayolning maqsadi bu dunyoda yaratish. Misolga, kimda urmaydigan bo'lsa, iltimos chiqib yana qaytib oilasi bilan baxtli bo'lishdan olatsin. Ayolning maqsadi bu dunyoda yaratuvchi bo'lish. Yaratuvchi bo'lish deganda nimani nazarda tutayapman? Men inson erkak kishi, ayol kishi energiya orqali farzand dunyoga keladi. To'g'rimi? Energiya orqali, ya'ni erkaklar spermatozoidini berishadi. Va spermatozoid bu spermatozoidni o'zi ham energiya hisoblanadi, ya'ni bir dona urug' o'z ichida yadroni saqlagan, o'z ichida energiyani saqlagan, ruh ayol matkasiga kelib tushadi. To'g'rimi? Va bu yerda o'sha ruh farzand yaratiladi. Erkak energiya beradi, spermatozoid. Ayol esa shu energiyadan tanani yaratadi. Mana shu biz hozir qo'limiz bilan ushlaydigan
ko'zimiz bilan ko'ra oladigan tanani ayol yaratgan. Ayolning maqsadi energiyani olib, moddiy qilish. Energiyani olib, moddiy qilish. Hozir ko'pchilikka balkim bu tushunarsiz bo'lishi mumkin. Nahotki ayol yaratuvchi bo'la olsa, chunki menga juda ko'p savol, juda ko'p ayollar bu savolni berishadi. Ayolning vazifasi energiyani olib, moddiy shaklga keltirish. Inson moddiy va ruhiy hisoblanadi. Ya'ni bizni ruhimiz energiya hisoblanadi, bizni tanamiz moddiy jism hisoblanadi, ko'z bilan ko'ra oladigan jism hisoblanadi. Shuning uchun ayollarning vazifasi yaratish. Har borada biz hozir farzandni aytib ko'rdik. Farzandni ayol dunyoga keltiradi, ya'ni farzandni ayol o'z tanasini ichida energiyadan yaratadi. Shuning uchun bu farzand borasida, lekin xuddi shunday ayol boshqa yaratuvchilik ham bor ayolda. Hozir sizlarga bularni hammasini tushuntirib beraman. Bilasizlarmi, menga juda ham ko'p ayollar bu dunyoda, butun dunyodan juda ko'p ayollar menga murojaat qilishadi. Talya ustoz, men farzand ko'rmoqchiman, yo'q. Doktorlar bepushtlikni aytishdi deb menga murojaat qilishadi. Qaranglar. Baxt bera olish. Bepushtlik bu o'zi nima? Agar biz sizlar bilan birgalikda bepushtlikni oladigan bo'lsak, ko'p odamlar, ko'p ayollar menga murojaat qilib savol berishadi. Talya ustoz, doktorlarga bordim, yuzlab analizlar topshirdim, ukollar oldim, dori-darmon oldim, hammasini qildim. Doktorlar bir narsa topisholmayapti, lekin farzand yo'q. Va borib-borib bu holat ajralishlarga, uydagi yaxshi emas holatlarga olib keladi. To'g'rimi? Sizlarga tanishmi? Farzand ko'rmagan ayollar. Men o'ylaymanki, farzand ko'rmagan ayollar sizlar ham tanisangiz kerak shunday ayollarni. Farzand ko'rishni istagida doktor yurgan, farzand ko'rish istagida dori-darmonlar olgan, farzand ko'rish istagida juda ko'p xatti-harakatlarni qilgan va oxirida hech narsa qila olmagan holda oilasi buzilib ketgan. Va bu yerda nafaqat psixologlar, hattoki doktorlar ham yordam bera olishmagan. Bunaqa ayollar menga juda ko'p kelishadi. Talya ustoz, sessiya qilaylik. Talya ustoz, sessiya qilib beraylik. Biz sessiya qilamiz va biz sessiyada ularni ruhiy hayotiga, ruhiy olamiga sho'ng'aymiz. Bizning sessiyalarimiz meditativ, gipnotik holatda bo'lganligi uchun biz ongga emas, oy ostiga sho'ng'aymiz, ya'ni ruhiy olamga, energiya olamiga sho'ng'aymiz. Va ular ko'rib yetishadiki, bepushtlikni qayerdan kelganligini, nima uchun ularda bepushtlik borligini, nima uchun ular harakat qilib, dori-darmonlar olib, shu darajada lecheniyalar olib, hech narsaga erishmaganligini sababi, kelinglar sizlar bilan birgalikda ayol tanasida gormonlar bor. To'g'rimi? Bizning tanamizda estrogen, estradiol gormonlarida buzilish bo'ladi, ya'ni ayollik gormonlarida. Buzilish bo'lish natijasida bepushtlik kelib chiqadi. To'g'rimi? Aynan estrogenlar tufayli ayol bir umr ayol bo'lib qoladi. Estrogen ayollik energiyasini yaratadi. Ya'ni ayollik energiyasi estrogen gormonlari orqali yaratiladi. Ayolda ham ayol, ham erkak energiyasi mavjud. To'g'rimi? Ayollik energiyasini tushib ketishi gormonal buzilishga olib keladi va tabiiyki bepushtlikka olib keladi. Kral 10 yildan beri homilador bo'la olmayapman. Homila yuragi to'xtab qoldi. Odamlar yana kirishyapti. Biz sizlar bilan yana davom etamiz. Bo'ladi.
yo'qolib qoldi. Demak, gormonal buzilishlar bepushtlikka olib kelsa va gormonlarni eng ayollikni aks ettiradigan ayollik gormonlaridan biri aynan estrogenlar bo'lsa, estrogenlar asosan ayollar tuxumdoni folikulalarida paydo bo'lishadi. To'g'ri, buyrak va boshqa a'zolarda ham paydo bo'ladi, rivojlanadi, lekin asosan ayollar tuxumdonining folikulalarida paydo bo'lishadi. Va bu estrogen gormoni haqiqiy ayollik energiyasiga bog'liq bo'ladi. Endi e'tibor bering. Mana hozir yozyaptilar, men ikkita farzandim bor, 10 yildan beri turmushga, 10 yildan beri farzand ko'rib ko'ra olmayapman. Mana oxirgi ko'rgan lecheniyalar orqali ko'rgan farzandim yaxshi bo'lmadi deb yozyaptilar. Bilasizlarmi, bu qayerdan kelib chiqadi? Bu ayollar o'z energiyasini to'ldirishni bilmaganligidan, o'z energiyasini boshqarishni bilmaganligidan, o'z energiyasini to'g'ri yo'naltirishni bilmasa, u holda bunday ayollar farzandsiz bo'lishadi va baxtsiz holatlar yuzaga keladi. Energiyani to'g'ri taqsimlashni bilmaslik ayol organizmining ichini quritadi. Ya'ni gormonlar buziladi. Gormonlarda buzilish paydo bo'ladi. Ayol energiyasini yaratayotgan estrogenlar pasayib ketadi, chunki farzandga kerakli gormonlardan biri estrogenlar hisoblanadi. Shuning uchun birinchi qilinadigan ish ayollarni ayollik uchun o'z energiyasini yig'ish, ya'ni ayol o'z energiyasini yig'ish kerak. Ayol o'z energiyasini yig'ishni bilsa, o'z energiyasini to'g'ri taqsimlashni bilsa, o'z energiyasini to'g'ri sarflab va yana qaytadan energiyani yig'a oladigan darajada bo'lsa, u ayol 50 yoshida ham, 60 yoshida ham farzandli bo'la oladi. Shuning uchun oldinlarda e'tibor bergan bo'lsangiz, qadimda ayollar 50 yoshida ham dunyoda farzand keltirishgan, 60 yoshida ham farzandli bo'la olgan. Bu juda ajablanarli, to'g'rimi? To'g'rimi? Farzandli bo'la olgan ayol sababi nimada bo'lgan? Qadimda ayollar energiyasini to'g'ri taqsimlashni, to'g'ri sarflashni, ayollik energiyasini oshirishni, ayollik energiyasi bilan ishlashni bilishgan. Ular qadimgi bilimlarga ega bo'lishgan. Lekin vaqt o'tgan sari bu bilimlar yo'qolib ketgan. Mening oldimga kelgan mijozlarimdan ko'pi hattoki ayollik energiyasini his qilishni bilmaydi. Mana sizlar kecha ayollik energiyasini his qildingiz va ko'pchiligingiz ko'rmadingiz. Ayollik energiyasini quruq ko'rdilaringiz. Quruq, hech narsa yo'q edi, to'g'rimi? Buni sizlar ko'rdilaringiz, men aytmadim. Esingizda bormi? Kimning esida bor kechagi texnika? Kecha sizlar qilgan texnikada siz o'zingiz ko'rdingiz. Men sizga shuni ko'ringlar deb aytmadim. Men sizlarga faqat savol berdim. Nima ko'ryapsizlar? Energiya bormi? Suv bormi? Bo'lsa qanaqa holat? Qanaqa ahvolda? Sizlar nima dedilaringiz? Qup quruq. Demak, ko'pchilik aytdi qup quruq deb, to'g'ri, ko'pchilikda bor edi, bu juda ham yaxshi. Aytmoqchimanki, bizni O'zbekistonimizdagi o'zbek ayollarimizda hali ko'pida ayollik energiyasi mavjud. Men ko'p bilasizlar, butun dunyo bo'ylab odamlar bilan ishlayman. Mana chet davlatlarida, Yevropa davlatlarida, chet davlatlarida ular o'z ayollik energiyasiga tushgan vaqtida ular xuddi dashtga tushib qolganday bo'lishadi. U yerda energiya umuman bo'lmaydi. Shuning uchun chet davlatlarida farzandlar ko'proq har xil ektirish usullari orqali dunyoga keladi. Demak, ayolni bepusht bo'lishini, farzandi dunyoga kelmasligini asli sababi ayolni ayollik energiyasini pasayib ketganligi. Ayol o'z ayollik energiyasini ishlata olmaganligi, rivojlantira olmaganligi natijasi hisoblanadi. To'g'rimi? Endi.
10 yil ichida ayollik energiyasini yo'qotib qo'ygandim. Mana desang, bo'ladi, siz yolg'iz emassiz. Bunaqa ayollar juda ham ko'p. Davom etamiz sizlar bilan. Biznesda esa. Biznesda nima kerak ayollar uchun? Biznesda omadsizlik qayerdan keladi ayollarga? Qanday ayollar biznes lideri bo'la olishadi? Ayollik energiyasini oshirsa bo'ladi. Albatta, ayollik energiyasini azalda, qadimda bizni buvilarimiz, ayollar, ya'ni dono ayollar, kuchli bilimlarga ega bo'lgan ayollar bu ayollik energiyasini ko'paytirishni bilishgan. Ular oldinda ayollar 8 tala, 10 tala farzandlarni dunyoga keltirishganda, yana yaxshigina bo'lib yurishgan, ayol bo'lib yurishgan, chunki ular eski qadimgi bilimlardan xabardor bo'lgan. Mening oldimga kelgan ayollarning juda ko'pchiligi ular hattoki onasida bu bilimlar bo'lmagan. Bilasizlarmi? Ularni hatto onalari bu bilimlarni ularga bermagan. Ya'ni aytmoqchimanki, demak, bu qadimda unut bo'lib esda qolmagan bilimlar bo'lib qolgan. Qadim zodagon oilalarda, boy oilalarda, kinolarda ko'rgan bo'lsangiz ham kerak, boy oilalarda ayollarni kichkinaligidan maxsus bilimlar bilan tarbiya qilib borishgan. Ayol energiyasini oshirish bo'yicha, chunki ayolning vazifasi qadimda farzandni dunyoga keltirish bo'lgan. Va ayollar qadimda farzandni dunyoga keltirish uchun o'z ayollik energiyasini rivojlantirishgan. Hozirchi? Hozir yo'q. Hozir ayolda energiya yo'q. Va biznesda ayol nima qilishi kerak? Biznesda omadsizlik qayerdan keladi? Biznesda qanday ayollar biznes lady bo'la olishadi? Siz biznesingiz bo'lganmi? Qaysi biringizga tanish? Juda ko'p ayollar biznesni boshlashadi, bizneslar qurishadi, magazinlar ochishadi, butiklar ochishadi. Hozir Toshkentda yaqinda borib keldim. Toshkentda juda ham ko'p butiklar ochilib ketibdi. Bir-biridan chiroyli, ajoyib chiroyli butiklar. Ayollar butiklar ochishadi, ayollar biznes qilishadi. Lekin hech qancha vaqt o'tmay bizneslari qulaydi. Tanishmisizlarga shunaqa holat? Bizneslari qulaydi, qarzga botib qolishadi, kreditlarga botib qolishadi, kreditlardan chiqolmay qoladi. Bu nega bunaqa bo'ladi? Nahotki farzandni dunyoga keltira oladigan ayol, ya'ni energiyani moddiyga aylantira oladigan ayol bitta biznesni epla olmasa, nahotki bunga sabab nima bo'ladi? Qanaqa sabab orqali ayol biznes lady bo'la olmaydi, yiqiladi. Tabiiyan umuman energiya kam, maqsadi yo'q, faqat u ishlari bolani darsi, osh ovqat bilan bandmiz. Ayollik energiyasi faqat yo'q. Hozir mana sizlarga ayollik energiyasi biznes uchun ham, biznes uchun ham ekanligini yozyapman. To'g'rimi? Ayol vazifasi nima edi? Kimni esida bor boya aytdim? Ayol vazifasi yaratuvchi bo'lsa, demak, biznesda nima o'zgardi? Nima uchun ayol biznes lady bo'la olmadi? Buni sababi mening oldimga kelgan juda ko'p mijozlarim, ko'plab mijozlarim menga savol berishadi. Tayyostos. Mana men biznesni ochdim, biznesni yurg'izdim, biznesni rivojlantirdim, lekin 1-2 yilda bankrotga uchradim, quladim, biznesim yopildi, qarzga kirib ketdim, hech narsa qolmadi. Oxir oqibatda nol bo'lib qoldi va yana qarzdor bo'lib qoldim, dedi. Va biz u ayol bilan uni ruhiy olamiga sho'ng'aymiz, uni ichiga sho'ng'aymiz. Biz uni ichiga sho'ng'iganimizda sessiyalar qilamiz, aytganman men sizlarga. Sessiyalar qilamiz va uni ruhiy olamida o'zgarish bo'lganligini ko'ramiz. Bu hattoki mening oldimga ustozlar kelishadi. Juda ko'p ustozlar kelishadi, butun dunyodan savol berishadi. Tabiiyki,
Mana men ustozman, mana men kurslar ochaman, mana men onlayn dars beraman. Hattoki onlayn dars berayotgan ustozlar keladi meni oldimga. Mana men onlayn dars beraman, mana men hamma joyda reklama qilaman, hamma narsani qilaman. Lekin shuncha harakat qilsam ham menga 5-ta, 6-ta o'quvchi yig'iladi. Qanday etib sen yuzlab o'quvchilarni o'qitasan? Qanday sen bu martabaga chiqa olding? Qanday buni qila olding deyishadi. Men aytaman, javob mana bu yerda. Mana bu yerda javob. Kelinglar birgalikda shu yerga kiraylik va ruhingizda nima bo'layotganligini ko'raylik deyman. Nahotki ayol biznes qila olmasa deb savol berishadi. Nahotki ayol proyektlarni qila olmasa deb savol berishadi. Men hozirgi kunda 4-ta katta proyektni asoschisi bo'laman. Sizlarga hozir davomida yana bu haqida aytaman. Sizlarga shu holat tanishmi? Biznes ochib, boy bo'lish o'rniga qarzga tushib, qarzga kirib ketib, biznes yopilib, hamma joy nol bo'lib qolgan holat. Sizlarga tanishmi? Bilasizlarmi shunday holatni? O'zimga to'g'risini aytganda, men bilan o'smaysan, men xohlamayman, ro'zg'or qolib ketadi dedilar. Energiyani qayerdan olsa bo'ladi? Hozir sizlarga aytaman, hammasiga navbat keladi. Hammasiga navbat keladi. Ha, tanish. Albatta, ha, tanish. Молодцы. Boshidan o'tgan eslashni istamasdim. Hech qisi yo'q, hozir biz bularning hammasini sababini sizlar bilan bilib olamiz. E'tibor bergan bo'lsalaringiz, kechagi darsligimiz psixologiyaga oid edi. Bugungi darsligimiz ko'proq energiyaga oid. Va bugungi darsimizda sizlarga kecha yechilmay qolgan muammolaringiz, javob ola olmay qolgan savollaringizga bugungi darsda hammasiga javob olasiz. Xohlasayu pul bo'lmasa nima qilish kerak? Ana. Turmush qurish uchinchi, bunga ham yetib kelamiz. Men biznes qila olmayman, foyda bo'ladi lekin. Malatsin. Bilim yetishmasligi. Ko'rdingizmi? Hamada har xil javob. Demak, ayolning asl vazifasi yaratuvchi bo'lsa, ayol biznesni nima uchun qilish kerak? Nima deb o'ylaysizlar? Biznesni nima uchun qilish kerak ayol? Meni bitta ajoyib tanishim bor edi, magazini bor edi O'zbekistonda. O'zi borib, Xitoydan tovar olib kelar edi. Xitoydan tovar olib kelar edi, magazinda sotar edi. Boshida juda yaxshi bo'ldi, oxiriga borib magazin yopildi. Ayol menga sessiyaga keldi. Tarix ustoz, nega shunday yaxshi ketayotgan biznesimga ko'z tegdi? Menga bilmamali qilishdi, biznesimga bilmamali qilishdi, u qilishdi, bu qilishdi. Hamma joyda gumon, hamma joyda negativ energiyalar, faqat negativ o'y-xayol fikrlar. Men aytdim, to'xtang. Keling, biz siz bilan ruhiy olamingizga kiraylik-chi, qani nima bo'lgan ekan? Nahotki sizga shuncha odamlar dushmanlik qilibdi-ku, odamlarni shunchalik vaqti ko'p ekanda hozir yugurib borib sizga hamma dushmanlik qilsa, nahotki odamlarni shunchalik puli ko'p ekanki hozir borib hamma sizga dushmanlik qilsa, kelinglar biz avval mana bu yerni ko'raylik, qani nima bor ekan bu yerda. Bilasizmi, ayol butun umr yiqqan energiyasini yaratishni o'rniga u nima qilishni boshladi? U pul topishni boshladi. Pul topish erkak kishining vazifasi, ayol kishining emas. Ayol kishi qachon millioner bo'ladi? Qachonki pul topish uchun emas, yaratish uchun ishlasa. Agar biz qilayotgan ishimizni pul topish uchun qilsak, biz butun energiyamizni pul topishga sarflaymiz va energiyamiz ketib qoladi. Energiya tugagandan keyin ayol tabiiyki pulsiz qoladi. Bankrot bo'ladi, kreditlarni tegida qolib ketadi. Demak, ayolni vazifasi yaratish bo'lsa, ayol yaratish kerak. Magazinda ochishadi, biznesda ochishadi, biznesga ishchini qo'yib qo'yishadi-da o'zlari qayerdan klient topsam ekan, qayerdan tovar topsam ekan deb yugurib yurishadi, o'z energiyasini sarflashadi. Ya'ni
kuchli tomonlarini rivojlantirishni boshlashadi, kuchli erkak sifat bo'lib ketishadi, kuchli erkaklar tomonga o'tib ketishadi. Har bir insonda tanasida, men kecha aytganimdek, ayol energiyasi va erkak energiyasi bor. Ayol energiyasi bor. Ayol o'zini ayolligini rivojlantirishi kerak. Ayol bu kim deganidim kecha? Kichkina qizcha. Ayol bu ota-ona. Ayol bu ulg'ayish. Ayol bu erkak emas. Ayolning vazifasi emas chetirma-chetir yurib narsalar olib kelish. Ayolning vazifasi o'z energiyasini to'g'ri taqsimlash. Ya'ni kecha aytganimdek, ayol kishini to'rtta arxetipi bor deganman, to'g'rimi? Shu arxetiplarning o'rtasida yura olish, shu arxetiplarning o'rtasida bo'la olish, qachon kerak bo'lsa malika rolida bo'lish. Qachon kerak bo'lsa biznesida beka bo'lsin. Biznesda beka bo'lish bu nimani bildiradi bilasizlarmi? Hattoki ko'pchilik biznesda beka bo'lish nima ekanligini tushunishmaydi. Biznesda beka bo'lish degani o'sha magazinida qancha tovar borligini o'zi ko'tarmasdan, o'zi bilmasdan, qaramasdan, o'zi tozalamasdan turib qancha tovari borligini bila olish. Qancha puli borligini bila olish. Qancha pul har kuni kirib, qancha pul har kuni chiqishini bila olish. Ya'ni beka degani bu hamma joyda u bekalik qila oladi. Biznesida ham bekalik qila oladi, uyida ham bekalik qila oladi. Malikachi. Malika bu boshqalardan yordam so'ra olish. Boshqalarni o'z xizmatiga o'zi uchun yordamga chorlay olish. Ko'proq erkaklar, malikalar kecha aytganimdek, ular o'zlari uchun ish qilishmaydi. Ular uchun qilishadi. Ya'ni rollarni o'ynay olish. Keyin ovchilarchi. Ovchi ayol bu nima bu? Ovchi ayol qayerda qanaqa biznesda rivojlanish ketayotganligini uyda o'tirgan joyida bila oladi. Qaysi biznesda qancha pul ishlayotganligini uyda o'tirgan joyida bila oladi. O'tirish kerak yo'q, men uyimdan chiqmayman. Bilasizlarmi, men uyimdan chiqmayman. Sababi men chiqishim mumkin uyimdan, to'g'ri, men uyimdan chiqishim mumkin, sportga, dengiz bo'yiga yugurganimda chiqishim mumkin bo'ldi. Boshqa hollarda men uyimdan chiqmayman. Nega? Chunki uyda o'tirib hamma ishni boshqarsa bo'ladi. Ovchi kerakli joyda ovchi bo'linglar. Ovchilar qanaqa? Ovchilar ovga chiqishadi. Ovchilar ovlamoqchi bo'lgan narsasini oldindan bilishadi. Mana shu yerda mana shu narsa bor. Biznesdachi, biznesda ko'proq ovchi bo'lish kerak. Ya'ni mana bu yerda mana bunaqa tufli bor ekan. Mana shu tuflini narxi mana shuncha ekan. Bizda bu tufli mana shunchadan sotilyapti ekan. Demak, men hozir mana shu tuflini egasiga telefon qilaman-da, egasini topaman-da, egasi orqali men mana shu tuflini olib kelaman-da. Ya'ni ayol yaratuvchi, ayol ovchi. Ayol malika, ya'ni boshqalarni ishlata oladi. U ayol. Agar ayol erkak bo'lsa, korobkalarni o'zi tashib kelsa, bozorlarni, sumkalarni o'zi ko'tarib kelsa, u holda ayolda energiya qolmaydi. U qanaqa ayol bo'ladi? Uni energiyasi tugab bo'lgandan keyin u kim bo'ladi? Menga ko'pchilik murojaat qiladi. Taliya ustoz, mening erim boqmaydi. Boqmaydi meni erim deydi. Men savol beraman. Eringiz boqqan vaqti bo'lganmi? Mumkin emas-ku umuman boqmaganligi. Bu mumkin emas-ku desam, ha, to'g'riligim bitta ishni aytila olmaydi-da, olib kelgan kartoshkalari chirib yotadi, olib kelgan pomidori qurib bosib ketgan, olib kelgan unisiga unday qilgan, kim aytaman? To'xtang. To'xtang. Demak, siz eringizga ishonmaysiz. Chunki bitta ishni aytila olmaydi-da. To'xtang. Siz ayol bo'ling. Nega siz uni vazifasini bo'yningizga olyapsiz? Ayol bo'ling va erkagingizni erkak bo'lishiga harakat qiling. Qarabsizki, u eng sifatli kartoshkani olib keladigan bo'ladi. Eng yaxshi pomidorni olib keladigan bo'ladi. Organicheski bodringlarni olib keladigan bo'ladi. Lekin o'sha narsani, o'sha bazani yaratib bering. Ayolni, ayol energiyasi qolmaydi. Chunki ayol biznesda ko'proq ayollar erkak energiyasini oshirishga o'rganib qolishadi. Hey, mana bunaqa. Hey, mana bunaqa. Komanda berishga o'rganib qolishadi. Ko'proq o'zi ko'tarib yurishga o'rganib qoladi. Yana ayolning eng katta xatosi biznesda
oldindan ko'ra olmaslik. Eng katta xatosi ovchi bo'la olmaslik. Kecha kimdir aytdi menga, rol o'ynash qanaqasiga rol o'ynasa bu ikkiyuzlamachilik bo'lib qoladi-ku degan savolni berishdi. Yo'q. Siz o'z hayotingizni rolini o'ynayapsiz. Butun hayot bu bitta katta kinoteatr. Demak, rol o'ynash kerak. Davom etamiz. O'z-o'zidan bo'lib qoladi. Er pul bermaslik nimada? Hozir hammasini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, tushunarlimi? Ayol biznesda omadsizligi, ayolda energiyasi qolmasligidan kelib chiqadi. Ayolda energiya qolmaydi. Energiyasiz bo'lib qolgan ayol ayol bo'la olmaydi. Biznesda ham ayolda energiyasi kerak. Oilada kelishmovchiliklar, oilada kelishmovchiliklar qayerdan keladi? Nima bo'lasizlar? Qayerdan oilada kelishmovchiliklar paydo bo'ladi? Ayol ayollik qilishni unutadi. Ayol ayollik qilish uchun nima qilish kerak? Hayot er uchun rol o'ynashi kerak. Oiladagi kelishmovchiliklar energiyadan. Hozir sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Oilada kelishmovchiliklar. Ayol o'z-o'zidan rol o'ynagisi kelmay qoyadi. Ayol ichki dangasalik programmalari ishga tushadi. Dasturlar, ongida dasturlar, bizning hayotimiz, bizning butun hayotimiz, bizning ongimizdagi dasturlardan iborat bo'ladi. Bizning ongimizdagi dasturlar qay tarzda bo'lsa, bizning hayotimiz xuddi shu tarzda bo'ladi. Agar ayol oilada kelishmovchiliklarga ayolni oilasida kelishmovchiliklar bo'layotgan bo'lsa, demak, u ayolni energiyasida buzilish bo'ladi. Chunki u ayol energiyasini negativ tomonga o'zgartirgan bo'ladi. Ya'ni, ayol energiyasi negativga ketib qolsa, ham ayolning energiyasi quriydi. Va shunda ayol motivatsion ona bo'lishni o'rniga, shunda ayol erini ruhlantirishni o'rniga, shunda ayol qaynonaga qiz bo'lishni o'rniga nima bo'ladi? Yolmog'izga aylanadi deydi, turmushi buziladi, baxtsiz bo'ladi, oilani tashlab chiqib ketadi. Yoki bo'lmasa, ajrashishlar bo'ladi. Yoki bo'lmasa, turmush o'rtog'i ko'chadan chiqib, ayol energiyasi bor, ayolni oladi. Shuning uchun hozir hamma joyda, juda ko'p joyda ayollar erkak energiyasiga o'tishyapti, erkaklar esa borgan sari ayol energiyasiga o'tib qolishyapti. Ayol shu darajada kuchli yaratuvchiki, o'zida ayol energiyasini oshirgan zahoti hatto erkakni energiyasi pasayib ketyapti. Dunyoga qaranglar-da, oldinlari qadimlardan erkaklar hozirgidek ayollik energiyasi bor erkaklar juda kamdan-kam uchrardi. Hozirchi, hozir juda ko'p ayollik energiyasiga boyib ketgan erkaklar. Sababi ayol yaratib bo'ldi o'zida erkakni. Ayol o'zida erkakni yaratgandan keyin makkor, hiylakor, negativ tomonga o'tib ketgandan keyin erkakda boshqa iloji yo'q. Erkakni energiyasi pasayib ketdi. Sabab ayol o'zining kimligini unutib qo'ydi. Ayol lazzat olishni unutdi. Sabab ayol ayol bo'lishni unutdi. Ayol o'z energiyasini rivojlantirishni unutdi. Ha, shunaqa erkaklar ko'p. Menda ham ayol energiyasi tushib ketyapti. Ayol energiyasini rivojlantirish juda ham muhim. Davom etamiz. Ayol nega quriydi? Hamma harakatlar qilingan, lekin natija nol. Sizlarda bunaqa holat bo'lganmi? Butun harakatlarni qilgansiz-da, lekin natija nol. Bunaqa holat bo'lganmi sizlarda? Kimga tanish? Hamma ishni qildim. Hamma ishni qilib ko'rdim. Yaxshi ham gapirib ko'rdim. Yaxshi ham bo'lib ko'rdim. Biznesda ham hamma yo'llarni qilib ko'rdim. Onalikda ham butun tarbiyani berib ko'rdim bolalarimga. Hamma tarbiyani berdim bolalarimga. Harakatni qildim. Lekin natija nol. Kurashishga kuch yo'q.
Men ham baxtli bo'lishni istayman-ku. Bormi ichimizda shunaqa ayollar? Kimga tanish bu holat? Sizlarga tanishmi bu holat? Baxtli bo'lishni istaydigan ayol bormi ichimizda? Tanish, malatsi. Молодцы. Енді етіп берейін. Сізді. Айол, бақытты айолдардан фарқыңыз не ма? Қанаға фарқыңыз бар бақытты айолдардан? Мен жүді күзетушіммін. Ва хар дайым жоғары мәртебелердегі oilalarni kuzataman, aynan oilalarni kuzataman. To'g'ri, ularning oilasida ham kelishmovchiliklar ko'p bo'ladi, ularning oilasida ham ajralishlar ko'p bo'ladi, lekin men ko'proq kuzatgan vaqtlarim baxtli oilalarni kuzatishni yaxshi ko'raman. Bu qayerdan baxtli bo'lyapti? Qanday baxtli bo'lyapti bu deb. Va bilasizmi, men ularning ayollarida ayollikni ko'raman. Men boshida tushunmaganman bu narsani. Bu nima ekan? Ular boshqacha ayollar, ularni bir ko'rsang serib qolasan. Bular qanaqa ayol ekan deb o'ylar edim. Va buni bilasizlar, men tabibman, avvalambor tabibman. Tabib bo'lgandan so'ng men ham biznes lediman, xuddi sizlarda qangi, men ham onaman, men ham sevgili sevimli yorman. Shuning uchun aytmoqchimanki, juda ko'p sessiyalar o'tkazdirganim natijasida, odamlar bilan ishlaganim natijasida tushunib yetdimki, ayolman degan ayol boshqa ayollardan farqli bo'lar ekan. Ayolman degan ayol har doim aktiv bo'lar ekan. Ular har doim yuzida tabassum bo'lar ekan. Ular har doim o'zining foydasini ko'ra olar ekan. Ular har doim yaxshi boshliq bo'la olar ekan. Ular har doim hamma joyda o'z foydasi uchun ishlay olar ekan. Ular ayollik energiyasiga boy ayollar ekan. Bizning tanamiz inson tanasi, boy aytganimdek, ayol va erkak energiyasi bor. Ayollar ko'proq energiyani yerdan oladi. Ya'ni biz energiya oladigan joyimiz yer hisoblanadi. To'g'ri, ayollar to'rtta stixiyadan ham energiya olishadi. Misoliga, suv, olov, yer va shamol. Bu stixiya deyiladi. Biz darsliklarimizda siz bu mashqlarni o'rganasizlar. Ayollar ayollik sirlari kursi haqida kecha gapirganman. Bu kurs haqida sizlar qanday qilib bu stixiyalardan kuch ola olishni o'rgana olasizlar. Juda kuchli mashqlar bo'ladi, u yerda kuchli mashqlar qilasizlar, o'z ayollik energiyangizni ko'tarasizlar. Lekin hozir aytmoqchi bo'lgan narsa, ayol yerdan energiyani olgandan keyin, ayol tanasi yer energiyasi bilan oziqlangandan keyin, ayol moddiylikni yaratadi. Ayol moddiylikni yaratuvchisi hisoblanadi. Erkak tanasi energiyani koinotdan olgandan keyin, erkak energiya koinot orqali oziq olgandan keyin, demak, erkak energiyani yaratadi. Erkak pulni yaratadi. Pulni bilasizlarmi, ko'p ayollar aytadi, menga turmush o'rtog'im mashina berdi. Demak, turmush o'rtog'im moddiylikni yaratdi. Yo'q, turmush o'rtog'ingiz pulni yaratdi. Chunki pul erkak kishiga beriladi. Ayol kishi biznesda pul topish roliga o'tganda, ayol kishini hamma puli quriydi. Ayol kishi pul topish roliga o'tmasdan yaratuvchi roliga o'tsa, ya'ni yaratsa, o'sha bazani yaratsa, ayol kishi, mana meni oldimga kelgan ustozlar ko'pchiligiga aytaman, siz o'zingizni kurslaringizni o'zingiz yaratasizmi? Yo'q, o'zim yaratmayman, narg ustozdan olaman, o'qiyman, keyin o'sha asosda kurs yarataman, beraman. Siz texnikalaringizni o'zingiz yaratasizmi? Yo'q. Ha, unda nega mijoz sizga kelishi kerak? Sizning ustozingizga emas. Nega aynan sizga kelishi kerak mijoz? Chunki siz ustozingizdan olgan narsani beryapsiz bu mijozga. Mening o'quvchilarimga har doim aytaman, azizlar, o'zingiznikini yarating. O'zingizni texnikangizni yarating, shunda
Sizni ustozingizga borishmaydi o'qigani, sizga kelishadi o'qigani. Ayol kishi yaratuvchi bo'lganda, o'zinikini yaratganda, o'shanda unga pul o'zidan o'zi keladi. Ya'ni ayol kishi to'g'ri o'z narxini, o'z qilgan xatti-harakatini, yaratgan narsasini narxini bilishi kerak, chunki narx bilish bu ayol o'z energiyasini qadrlashga kiradi. Ayol narxni bilishi kerak, lekin ayol o'zi yaratishi kerak. Juda ko'pchilik menga murojaat qiladi, biznesim bo'lmadi deb. Sizni biznesingiz bo'lish uchun siz biznesingizda yaratishingiz kerak. Siz yaratishingiz kerak. O'shanda sizga keladi mujoz. Ko'pchilik menga aytadi, mana menda yaqinda klient bo'ldi, men uyimni sota olmayapman dedi. Meni uyim bor, men uyimni sota olmayapman. Ustoz, men nima qilaman? Men nima qilsam uyimni sota olaman dedi. Bu uchun men nima ayol bo'lishim kerakmi dedim. Men aytaman, "Ha. Uyingizni sotishingiz uchun siz oldin ayol bo'lishingiz kerak." Qanaqasiga dedi. Men aytaman, "Uyingizni sotmoqchi bo'lsangiz, moddiy narsani sotmoqchi bo'lsangiz, oldin o'sha moddiy narsani energiyasini toping." Bu qanaqa bo'ladi? Siz men qanday moddiy narsani energiyasini topaman? Siz ayolsiz-ku. Yarating. Qanday yarataman? Men aytaman, "Uyingizda baxtli hodisalar bo'lganmi?" Baxtli. Qizingizni turmushga bergansiz, lotereyaga pul yutgansiz, mashina olgansiz, farzandlarni voyaga yetkizdirgansiz. Bo'lganmi? Ha, bo'lgan. O'sha holatlarni hammasini eslab ko'ring. Ha, esladim. Nima his qilyapsiz? Ajoyib davrlar edi. Farzandlarim shu yerda turmushga chiqdi. Ajoyib davrlar edi. Mening biz bu yerda mashin oldik. Biz bu yerda to'y qildik, kelin oldik. Juda baxtli vaqtlar edi. Nima his qilyapsiz? Voy, massa qilyapti. Shunday ko'ynim iliqlik his qilyapti. Mana shu iliqlikni bering mijozga. O'shanda mijoz sizning uyingizni ikki barobar narxga oladi. Iliqlikni bering. Mijoz uy sotib olmaydi, mijoz mashina sotib olmaydi, mijoz energiyani sotib oladi. Siz mijozga shuni ayting. Meni uyim mana to'rt xonalik uy, mana meni uyim falon remont qilingan, meni uyim pistona remont qilingan demang. Meni uyim baxt keltiradi deng. Meni uyim omad keltiradi deng. Meni uyimda 3 ta farzandimni to'yi bo'ldi deng. Gala-gala nevaralarim bor deng. Uyingizni olgan odam remontingizni olmaydi. Uyingizni olgan odam energiyani oladi, xursandchilikni oladi, baxtni oladi, ikki barobar narxga oladi. Ya'ni yarating. Yarating, ayol, siz yaratuvchisiz-ku. Bilasizmi, oradan 3 kun o'tmasdan menga telefon qildi ayol. Tayyor ustoz, nima bo'ldi? Voy, uyim sotildi, bilasizmi? Shunday mijoz keldiki, shunday ta'riflar bersam, shartta olaman deb turib oldi deydi. O'zim g'alati bo'lib qoldim deydi. Voy, birinchi kelgan mijoz olib qo'ya qoldi uyimni deb aytdim deydi. Tushunyapsizlarmi? Butun dunyo energiya hisoblanadi. Mana bu yerga qo'ygan energiyangiz esingizda bormi? Bu yerga nima qo'ydilaringiz boya? Bu yerga nima qo'yildi? Eslaringizda bormi? Ayolni qadrlashadi. Ayolni faqat o'zigina qadrlamaydi. Ayolni o'zi o'zini qadrlamaganda ayolni qadrlashmaydi. Tushuntiryapmanmi? Ayol o'zi o'zini qadrlashi kerak. Buning uchun ayol o'z energiyasini oshirishi kerak. Buning uchun ayol o'z energiyasi ustidan ishlashi kerak. Buning uchun ayol juda ham kuchli texnikalarni bajarishi kerak. Buning uchun ayol o'zligiga qaytishi kerak. O'z ruhiy olamiga qaytishi kerak. Mening oldimga kelgan odamlar, mijozlar, hattoki mening oldimga o'quvchilarim kelishadi. Yaxshi emas sharoitlarda kelishadi, yaxshi emas holatlarda kelishadi. Lekin bu maktablarda o'qib, bu bilimlarni olgandan keyin hayoti shartta o'zgarib ketadi. Ustoz nima bo'ldi deyishadi. Nima bo'ldi? Biz yaratdik deyman. Biz yaratdik. Mana shu narsa bo'ldi. Yarating. Yarating. Bizlar oldin azalda kuchli bilimlar egasi bo'lganmiz. Biz yaratganmiz, to'g'rimi? Demak, sizda yaratish yo'q. Yaratishni bilmaysiz. Yaratishni hattoki bizning ota-onalarimiz ham ko'pincha bilishmagan.
chunki ularga hech kim o'rgatmagan. Ular oxirgi qolgan energiyasini sarflashgan, oxirgi energiyasini berishgan va shu orqali ular 38-40 yoshga kirib depressiya holatlariga tushishgan. 35-40 yoshga kirib hayzdan qolishgan. Qolishyapti hozirgi oxirgi paytlarda o'ylab ko'ring 40 yoshli ayollar ularda kim menopauza hayzdan qolyapti. Nega? Bor yo'g'i 40 yoshlisiz. Qanaqa bu bo'lishi mumkin emas bu narsa. Ayol tanasi oldin 50 yoshda ham farzand ko'rgan. Qanaqasiga? Chunki energiya yo'q. Energiya yo'q. Energiyani olishtirishmaydi. Energiyani olishni ularni ota-onalari hatto bilmagan. Ularga bu bilimlarni berishmagan, ularga bu bilimlarni o'rgatishmagan, chunki bu bilimlar sir saqlangan va faqatgina zodagon boy oilalarga berilgan. Ayolchi, ayol o'z energiyasini oxirigacha sarflab, oxir-oqibatda har xil kasalliklarga duchor bo'lib, 50-60 yoshda bu dunyoni tark etyapti. Sabab? Sabab ayolda energiya yo'q. Bu yerga qo'ygan narsalaringizni bir eslanglar. Hozir sizlar bilan ajoyib narsa qilamiz. Hozir sizlar bilan ajoyib mashq qilamiz. Jinsiy hayotni xohlamaslik albatta. Albatta. Nega ayol jinsiy hayotni xohlamaydi? Jinsiy hayot nimani bildiradi? O'zi nimani bildiradi? Ayol kishini vazifasi yaratish bo'lsa, ayol kishi jinsiy hayot orqali turmush o'rtog'iga energiya beradi. Avvalambor, ayol kishi maqsadi farzanddan tashqari esa energiya berish. Turmush o'rtog'imiz energiyani biz orqali oladi. Turmush o'rtog'ingiz boy bo'lsa, turmush o'rtog'ingiz uylar, mashinalar olayotgan bo'lsa, demak siz turmush o'rtog'ingizga ayollik energiyani bera olyapsiz. Chunki erkaklar moddiy dunyoni ayol energiyasidan yaratadi. Chunki ayolni energiyasida bor yaratish xususiyatlari. Erkakda energiyasida yo'q yaratish xususiyati. Erkakda energiyasida faqat pul topish xususiyati bor. Bo'ldi. Ayolda energiyasida esa yaratish bor. Ya'ni ayol jinsiy yo'lda turmush o'rtog'iga energiyani beradi. Turmush o'rtoq ayoldan energiyani olib, moddiylikni yaratadi. Agar turmush o'rtog'ingizda moddiylik bo'lmasa, pul bo'lmasa, demak siz turmush o'rtog'ingizga energiya bera olmayapsiz. Agar turmush o'rtog'ingiz juda ham hozir ko'p uchraydi bunaqa holatlar, ayollar 45-50 yoshga kirganda turmush o'rtoqlari 18 yoshli qizlarga uylanadi. Nega? Nega buni sababi nimada? Chunki 18 yoshli qizda hali energiya bor. 50 yoshli ayolda energiya qurib bo'lgan. Nima oladi undan? Qup-quruq ayoldan nima oladi erkak? Ololmaydi. Ko'pchilik o'ylaydiki, bu yerda xirs erkak kishi xirsga berilib ketadi. Erkak kishi yomon anaqalarga berilib ketadi deb o'ylaydi. Shuning uchun erkaklar yurib ketadi deb o'ylaydi. Yo'q. Erkak sizdan energiya ola olmagandan keyin bechora nima qilsin? Borib 18 yoshli donalarda energiyani. Chunki ayol energiya yo'q. Ayol bu energiyani biznesga sarfladi, ayol bu energiyani bolalarga sarfladi, ayol bu energiyani oilaga sarfladi, uyga sarfladi, uy yig'ishtir, ovqat supur, o'qil, buqil, ayol energiyani qurdi bo'ldi. Lekin energiya olishni bilmaydi-ku, uni o'rgatishmagan energiya olishga. Meni o'quvchilarim Artintuitsiya kursimda ko'p o'quvchilarim, agar shu yerda bo'lsa hozir yozishadi o'zlari. 2 haftada menga murojaat qilishadi. Tale ustoz, shunaqa yigit turmush o'rtog'im bilan oilalarimiz yaxshi bo'lib qolyapti-yi. Qanaqa texnikalar qilyapmiz deb qo'yadi. Biz energiyamizdan foydalanyapmiz. Desam, ha, aytdim, juda yaxshi o'zgarishlar bo'ldi-da, deb qo'yishadi. Nimaga? Sabab. Sabab energiya bilan ishlashni o'rganish. Faqat seks bera oladim energiyani. E'tibor beringlar. Turmush o'rtog'ingiz faqat seks orqali ola oladi energiyani. Farzandlaringiz esa sizni mehringiz orqali oladi energiyani. Bolalar energiyani bizni yuragimizdan oladi. Ayol yuragidan beradi farzandlarga energiyani. Eriga esa energiyani ikkinchi chakrasidan beradi. Ayollik organlaridan beradi. Shuning uchun farzandlar bilan ona oladigan energiyani
turmush o'rtoq oladigan energiyaning farqi bor. Chunki turmush o'rtoq sizni boqishi kerak. Ya'ni unga ko'proq miqdorda energiya kerak. Turmush o'rtoq sizni uylaringizni, farzandlaringizni, hammasi uning zimmasida, erkaklarning zimmasida, hamma narsa ularning zimmasida. To'y qilish, qizni erkak berish, u qilish hammasi erkak kishining zimmasida. Demak, bularni hammasini amalga oshirish uchun erkak kishiga pul kerak. Ko'p pul kerak. Katta pul kerak. To'g'ri? Ko'p pul. Ko'p pul kerak bo'lgandan keyin erkak kishiga ko'p energiya kerak. Ko'p energiya berishingiz kerak erkak kishiga. Va bu energiyani berish hattoki qadim energiya olamlarida ham juda chiroyli rasm bor. Juda chiroyli rasm bor. Men sizlarga hozir bu rasmni chizib ko'rsataman. Mana. Hammaga ko'rinadimi? Bu tomoni ko'k rang, bu tomoni qizil rang. Sabab qizil ayol energiyasi, ko'k erkak energiyasi. Ayol energiyani erkakka beradi. Erkak energiyani aylantirib ayolga beradi. Erkak energiyani ayolga uy, joy, ro'zg'or, podarkalar sifatida beradi. Ayol energiyani erga boya aytganimdek o'zini ko'rmayapti, chunki o'zingiz kichkina ko'rmayapsiz. Hozir ochaman. Davom etaylik. Shuning uchun eng birinchi o'rinda ayolga kerakli bo'lgan narsa ayol energiyasi. Demak, boyadan beri aytdim, ayol energiyasini oshirish uchun harakat qilish kerak. Endi kelinglar, hozir sizlar bilan birgalikda ajoyib texnikani qilamiz. Texnika qilishga tayyormisizlar? Bilasizlarmi nega? Hozir kelinglar, prezentatsiyani tugatamiz. Prezentatsiyani tugatganimizdan keyin men sizlarga ajoyib texnikani qilaman. Mana bu yerda tushunchani beraman va mana bu yerda ham tushunchani berib o'taman. Xo'pmi? Kelinglar, oldin sizlar bilan bo'lmasam prezentatsiyani tugatamiz va men ekranni katta qilaman. Shunda sizlar meni bemalol ko'ra olasizlar va sizlar bilan birgalikda texnikalarni ajoyib tarzda bemalol davom ettira olamiz. Endi qaranglar. Menga savol berguvchilarning ichida boya aytganimdek savol berguvchilarning ichida katta odamlar bor. Bilasizlarmi, men hozir yangi proyektim ustida ishlayapman va shu yangi proyektim ustida katta, kuchli bilimga ega bo'lgan inson meni oldimga keldi. Keldi-da, "Kalila, sen nima qilyapsan?" dedi. "Nima deganingiz, nima qilyapman?" desam, "Sen qanday qilyapsan bu narsalarni hammasini?" dedi. "Men ikkita institutni tugatganman," dedi. O'sha odam aytadi. "Ikkita institutni tugatganman, professor degan nomim bor," dedi. "Lekin sen qilgan narsalarni meni hayratga qoldiryapti hattoki," dedi. "Men hatto hayratga qolibman," dedi. Bilasizlarmi, menda o'quvchilarimning ichida institutni tugatib, ikkita uchta institutni tugatib meni oldimga kelishadi. Meni kurslarimda o'qigandan keyin 3-4 oyda institutda chiqmagan natijalarga meni kurslarimda 3-4 oyda chiqishadi. Sabab butun dunyo avvalambor energiya. Butun dunyo energiya. Siz to'g'ri texnikalarni qilishni bilsangiz, to'g'ri texnikalarni to'g'rilab qilsangiz, o'zingizni energiyangizni oshirishni bilsangiz, o'zingizni energiyangiz bilan ishlashni bilsangiz, to'g'ri taqsimlashni bilsangiz, ajoyib ongimiz bilan kelishishni o'rgansangiz, o'zingizni energiyangizni pozitiv tomonga o'girishni o'rgansangiz, sizni hayotingiz birpasda o'zgaradi. Birpasda hayot o'zgaradi. Hattoki diplomlar ham kerak yo'q. Men kechagina Isroil radiosida ajoyib proyektim bor. Istoriya uspexi degan proyektim bor. Va bu proyektimda ajoyib bir ayol keldi, mehmon bo'ldi. 64 ta diplomi bor ekan. 64 ta diplom. Ular ko'ringlar-da.
va shu ayol ham menga kecha shu savolni berdi. Sen nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Sen qanday erishyapsan bu narsalarga? Kelinglar, men sizlarga nima haqida gap bo'layotganligini ko'rsatib beraman. Xo'pmi? Mana bu men. Ko'rib turganingizdek. Hammaga ko'rinib turibdimi? Hammaga ko'rinib turibdimi? Hammaga ko'rinib turibdimi? Ko'rinyaptimi? Taliya Xalaba. Ko'pchilik menga aytadi. Taliya Xalaba o'zi kim deydi? Hozir sizlarga ozgina Taliya Xalabaning kimligini tushuntirib beraman. Kelajak insonlari ajoyib akademiyasini asoslantirganman. Ajoyib akademiyasini yaratganman. Ya'ni e'tibor bering. Yaratganman. Yaratuvchilik. Yaratganman. Bundan tashqari RTV televideniyasidan kelajak insonlari ko'rsatuv proyektini yaratganman. E'tibor bering. Yaratuvchilik. Birovni proyektida ishlamaganman. O'zimni proyektimni yaratganman. Isroil radiosida istoriya uspeha rus tilida proyektni yaratganman. Kelajak insonlari bu faqat o'zbek tilida. Bundan tashqari Люди будущего rus tilida dars beraman. Bundan tashqari Academy People of the Future ivrit tilida dars beraman. Ya'ni 3 ta tilda dars beraman. Yuzlab o'quvchilarim bor butun dunyoda. Ya'ni bu proyekt va bu meni proyektim. Meni soat kechasi 3 ta turg'izdirsangiz ham, uxlab yotgan joyimda proyektim haqida so'rasangiz, uyqusirab bo'lsa ham hamma narsani aytib beraman, chunki uni men yaratganman. Men uni yodlamaganman. Uni men yaratganman. Demak, yaratuvchilikni ishlatganman, to'g'rimi? RTV televiziyasida kelajak insonlari ko'rsatuvini asoschisi bo'laman. Ya'ni ayollik energiyam orqali yaratganman, yaratuvchilik qilganman, to'g'rimi? Bundan tashqari, Isroil radiosida istoriya uspeha radio ko'rsatuvini yaratganman. Yaratuvchilik. Ajoyib. Undan tashqari, Welcome to Tel Aviv. Ko'rib turganingizdek, turizm yo'nalishini hozirda yo'lga qo'yyapmiz. Bu ham meni proyektim, ya'ni bu yerda meni avtorlik texnikalarim bilan avtorlik metodikalarim ishga tushadi. Birovnikini olib, birovga bermaganman. O'zimnikini yaratganman. Va meni o'zimniki juda katta natijaga chiqqan. Buni natijalarini hammasini meni YouTube kanalimda o'quvchilarim videolaridan ko'rishingiz mumkin. Bugungi kunda meni maktabimda o'qigan o'quvchilarni O'zbekiston taniydi. Sababi ular ham yaratishni o'rganishdi. Ular yaratishadi. Shuning uchun ular juda ham omadli ayollar, omadli biznes lidilar safiga kirishdi. Chunki ular yaratyapti. Omadli biznes lidi bo'lishni istasangiz, omadli yaxshi sevimli yor bo'lishni istasangiz, turmush o'rtog'ingiz sizga Malibu, Captiva, 3-etajli uylar olib berishini istasangiz, farzandlaringiz eng katta yuqori o'rinlarga chiqishini istasangiz, ayolligingizga qayting. Ayollik texnikalarini qiling. Ayollik energiyasidan foydalanishni o'rganing. Ayollik energiyasini to'g'ri sarflashni o'rganing. 50 yoshga kirganda sog'lomsiz emas. 50 yoshga kirganda velosiped haydab butun dunyoga turga chiqing. Mana men tur ochayapman. Turga chiqing. Buni hammasi mumkin. Buni hammasi faqatgina energiyani foydalanishni o'rganganligingiz orqasidan bo'ladi. Men epladimmi? Meni o'quvchilarimda natija bo'ldimi? Demak, sizda ham natija bo'ladi. Tushuntiryapmanmi? Men sizlarga o'xshagan o'zbekman. O'zbekistonda oddiy bir qishlog'idan chiqqan o'zbekman. Siz bilan meni farqim, men o'z energiyam bilan ishlashni bilaman. Faqat shu. O'z energiyamni to'g'ri sarflashni bilaman. Har kuni ajoyib texnikalar qilaman. Ongim bilan ishlashni bilaman.
Ongim menga nima deyishini sezaman. Qalbimga quloq solishni bilaman. Qalbim nima istashini bilaman. Bu bilimlarni hammasi, bu bilimlarni hammasi O'zbekistonda ham psixolog shogirdlaringiz bormi? Kim sir bo'lmasa, azizam. Psixolog shogird, psixolog umuman kecha aytdim men. 3 oylik kursda psixolog chiqmaydi. Tushuntiraman. O'zbekistonda psixologiya fakultetini institutda tugab, menda o'qib, undan keyin institutda foyda ola olmasdan turib, meni kursimda o'qib juda katta natijalarga chiqqan o'quvchilar bor. Ularni otini etishim mumkin, lekin menda psixologiyani o'rganishmaydi. Men psixologiyani o'rgatmayman. Psixologiyani institut o'rgatadi. Agar sizga kimdir 3 oyda psixologiya sertifikatini, diplomini beraman desa, bu yolg'on. 3-4 oyda 5 yillik bilimni bera olmaydi. Shuning uchun 3-4 oyda psixologiya bo'lish mumkin emas. Shuning uchun sodda bo'lmang. Psixologiya faqat institut beradi. Men psixolog diplomini, sertifikatini bera olmayman. Chunki menda akademiya, institut emas. Ong bilan ishlashni o'rgating. Albatta, ong bilan ishlashni ayollik energiyasini siri, sirlari, ayollik sirlari kursimda beriladi. Chunki bu bitta mashq emas. 10 mashq emas. Bu juda ham ko'p mashqlar. 2 oylik kurs, ya'ni 2 oy biz siz bilan birgalikda ishlaymiz. 2 oy men sizlarga texnikalar beraman. Sizlarning natijalaringizni kuzataman. Men sizlar bilan birgalikda bo'laman. 2 oyda siz natijaga chiqasiz. 2 oyda o'zligingizga qaytasiz. Ayol bo'la olasiz. Energiyaga to'la olasiz. Bu vaqt sarf qiladi. Ayollik sirlari bu kuchli bilimlar hisoblanadi. Stixiyalarni 10 yildan oshdi o'rganib kelaman. O'zini anglashni yaxshi yo'l. To'g'ri, malatsiyalar. Biladiganlar bor ekan mana Zilola, ha? 2 oy har kunimi men o'qimoqchiman. Har kuni bilim bo'la olmaydi, chunki siz mashq qilib, his qilib ko'rishingiz kerak. Agar men sizga har kuni kuchli texnikalar bersam, siz ulgurmaysiz. Meni butun bazam, meni butun maktabim natijaga qaratilgan. Shuning uchun meni o'quvchilarim bugungi kunda eng yuqori natijalarga chiqishadi. Chunki men uyga vazifani berganimdan keyin, bu uyga vazifani ular qilishadi. Uni qilishga vaqt kerak, uni his qilish kerak. Uni siz his qilasiz, men emas. Men faqat nima qilish kerakligini aytaman. Siz o'zingizda his qilib, natijasini kuzatasiz. Natijasini ko'rgandan keyin biz keyingi darsni boshlaymiz. Hamma maktabim sistemasi xuddi shunday tuzilgan. Ya'ni bitta mashqni qilinadi, natijasini ko'ramiz, keyingi mashqni qilamiz, natijasini ko'ramiz, undan keyingi mashqni qilamiz, natijasini ko'ramiz. Natija bo'lmasa, siz olgan bilimlaringiz bir tiyinlik bo'ladi. Hech kimga foyda yo'q. Bundan menga ham foyda yo'q. To'g'rimi? Bundan menga ham foyda yo'q, chunki meni maqsadim sizning natijangiz. Agar siz natijaga chiqsangiz, bundan 10 yildan keyin ham aytasiz, meni o'sha tariya ustoz ajoyib natijaga chiqargan edi deysiz va men bundan faxrlanib yuraman. To'g'rimi? Haqiqiy ustoz men o'ylaymanki, shunaqa bo'lishi kerak. Meni o'quvchilarim bugun ustozlik qilishadi. Shuning uchun men o'quvchilarimga har doim bitta narsani aytaman. Yaratishni o'rganinglar-da, yaratinglar. Natijaga qaranglar, e'tibor faqat natijaga qaratilsin-da, shunda eng yuksak marralar, eng yuksak cho'qqilar sizlarniki bo'ladi. Agar natijaga qaratilmasa, hech qanaqa yuksak cho'qqiga chiqa olmaysiz. Sir bo'lmasa, sizning ustozlaringiz kimlar? Men juda ham ko'p bilimlarni o'qiganman, agar Telegramdan kirsangiz, ko'rishingiz mumkin. Ko'p usullarni, ko'p metodlarni o'qiganman. Kabala bilasizlarmi, yo'qmi bilmadim, chunki 20 yildan beri chet elda yashayman, 20 yildan beri Isroilda yashayman, shuning uchun men hamma bilimlarni Amerikada, Isroilda yaqindan beri oxirgi 1 yilda Moskvada olyapman. Ya'ni kabaladan boshlangan, undan keyin theta healing, agar bilsalaringiz, shaxsan Diana Stablenni o'zidan darslar olganman, undan keyin psixosomatika uslublari eshitgan bo'lsalaringiz, energiya bilan ishlash juda ko'p ustozlarga o'qiganman.
Ko'p ustozlarim amerikalik. Bilmadim qay darajada sizlar taniysizlar, lekin bular hammasi aynan ezoterika energiya oqimlariga qaratilgan ustozlar hisoblanadi. Meni Instagram, Facebook sahifalarimga kirsangiz, u yerda juda ko'p ma'lumotlarni ko'rib olasiz. Xo'sh, endi sizlar bilan birgalikda davom etamiz. Qanday qilamiz? Hozir endi men boya sizlarga aytganimdek o'tirib olaman. Qanday qilish kerakligini men sizlarga ko'rsataman. O'tirib olgan holda hammaga ko'rinyaptimi? Ha, texnikani boshlaymiz. Mana texnikaga vaqt keldi. Ko'rasizmi? Energiyani taqsimlashni o'rganing. Agar energiyani taqsimlash bitta darsda o'rganilganda edi, qani edi? Bitta darsda o'rganib bo'lmaydi. Energiyani taqsimlash bu darsliklar talab qiladi, bitta emas, ko'p darsliklar. Meditatsiya ayollar uchun ko'p to'g'ri kelmaydi deyishadi, shu rostmi? Meditatsiya deganda siz nimani nazarda tutyapsiz? Chunki ustoz kattalashtiring, xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Mana kattalashdi, yaxshi bo'ldi. Meditatsiya deganda siz nimani nazarda tutyapsiz? Biz qilayotgan mashqlar, biz qilayotgan texnikalar vizualizatsiya deyiladi. Meni uslubimmi, nomi Focus Life deyiladi. Life focus. Ya'ni ingliz tilidan life focus degan hayotingizni ko'rish. Ya'ni men kerakli texnikalar orqali sizni tasavvuringiz orqali hayotingizni yaratadi. Bu meni o'zimni uslubim hisoblanadi va bu uslubni uslub orqali bizni barcha o'quvchilarimiz katta natijalarga chiqishyapti. Ya'ni e'tibor hayotga qaratiladi. Biz tasavvurlar orqali hayotimizni yaratamiz. Chitraldimi? Biz mantralardan foydalanmaymiz. Agar siz meditatsiya deganda mantra yoki bo'lmasam boshqa noto'g'ri narsalarni tushunsangiz, u holda bizdagilar texnika hisoblanadi. Biz texnikalar bajaramiz. Malatsi. Demak, biz sizlar bilan birgalikda hozir mana bu nimalarni ichidagi orzularni ko'rdik, to'g'rimi? Orzularni ko'rdilaringiz. Mana bu dumaloqning ichidagi orzular. Endi kelinglar, hozir birgalikda siz bilan mana shu texnikani qilamiz. Orzular eslaringizda bora. Ko'zlarimizni yumamiz, chuqur nafas olamiz, suv ichamiz. Ko'zlarimizni yumamiz, chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Har birimiz o'zimizni tasavvur qilamiz. Biz o'zimizni taniymiz-ku, to'g'rimi? Sizlar ham o'zlaringizni taniysizlar. O'zingizni tasavvur qiling. Endi esa o'zingizni qalbingizni tasavvur qiling. Qalbingizni tasavvur qiling deganimda yurak organizmingizda, yurak organingizda energetik sharni tasavvur qiling. Energetik shar e'tiborimizni jamlashimiz uchun kerak. Ya'ni biz energetik sharni tasavvur qilganimizda bizning e'tiborimiz jamlanadi, fokus yurakka qaratiladi. Fokus bu e'tibor degan. Fokusni yurakka qaratgan holda yurak urishini eslaymiz. Faqat eslab ko'ring. Yurak urishini eslagan zahotingiz, siz yurak urishingizni eshitasiz. E'tibor jamlanib, yurak oblastidagi sharga qaratiladi va yurak urishi eslanadi va yurak urishimizni eshitamiz. Ajoyib. Endi esa hammangiz uchun alohida, har biringiz uchun alohida men turganimni tasavvur qiling. Ya'ni sizning ro'parangizda men turibman. Meni tasavvur qiling.
Men sizlarga kulib qo'limni uzatyapman. O'ng qo'limni. Va men sizni chap qo'lingizdan ushlab sizni yo'lga boshlayapman. Chap qo'lingizdan ushlab siz bilan birgalikda ajoyib chiroyli so'qmoqda ketyapmiz. Men sizlarga qarab jilmayib qo'yib ketyapmiz. Endi esa qarshingizda sizni orzuingiz, ajoyib chiroyli energetik sharni ichida turganini ko'ring. Men sizni shu orzuingizga olib kelganligimni ko'ring. Siz boya orzuingizni ko'rdingiz va hozir shu orzuni katta energetik shar ichida qo'ying. Agar siz baxtli turmushni nazarda tutgan bo'lsangiz, orzu qilgan bo'lsangiz, shu energetik sharni ichida o'zingizni kelinlik kuningiz, to'y kuningizni ko'ring. E'tibor bering. Yoningizda qanaqa yigit bor? Agar siz oilangiz bilan, turmush o'rtog'ingiz bilan sayohatga chiqishni orzu qilgan bo'lsangiz, o'zingizni turmush o'rtog'ingiz bilan sayohatda ekanligingizni ko'ring. Agar siz dunyoga farzand keltirishni istasangiz, o'zingizni qo'lingizda yangi tug'ilgan chaqaloq borligini tasavvur qiling. Va bu sizni chaqalog'ingiz, sizni farzandingiz ekanligini yuragingiz bilan his qiling. Va eng asosisi, yoningizda turmush o'rtog'ingiz ham borligini ko'ring. Agar siz bolalaringiz o'qib, ilmli bo'lishini orzu qilgan bo'lsangiz, bolalaringizni institutlarda o'qiyotganligini ko'ring. Ya'ni institutni, institut eshiklaridan farzandingiz chiqib kelayotganligini, student popga ko'tarib olganligini tasavvur qiling. Agar siz qizingizni turmushga bermoqchi bo'lsangiz, qizingizni kelinlik libosida yonida suyukli yori bilan shu shaharni ichida ko'ring. Agar siz oilangiz bilan tog' bag'rida piknikda o'tirgingiz kelsa, u holda oilangizni tog' bag'rida piknikda hammani yuzida tabassum bilan xursandchilik ila shu shaharni ichida o'tirganligini ko'ring. Orzuingiz ro'yosini shu shahar ichida ko'ring. Sizni yoningizda men turibman. Men sizga shu shaharni ichidagi orzuingizni ko'rsatayapman. Men sizga jilmaygan holda shu energetik sharni ichiga sizni asta kirgizdirib yubordim. O'zingizni orzuingizga kirgizdirib yubordim. Mana xuddi pardani ortidan chiqqandek siz boyagi orzuingizga kirib keldingiz. E'tibor bering. Agar siz undan oldin o'zingizni ichkarida ko'rgan bo'lsangiz, hozir shu o'zingiz qaytib shu pardadan o'tganini tasavvur qiling. Ya'ni siz bittasiz. Boya ko'rganingiz yana qaytadan qaytarilyapti. Lekin endi rolda siz. Siz o'zingiz roldasiz. Turmushga chiqmoqchi bo'lgan orzusini. Endi siz o'zingiz yoningizda turmush o'rtog'ingizni tasavvur qiling. Turmush o'rtog'ingizni qo'lidan ushlaganligingizni tasavvur qiling. Nima his qilyapsiz? Farzand xohlagan endi farzandini qo'lida tasavvur qilsin. His qiling. His qiling farzandingizni. Boy bo'lishni istagan qo'lida ko'plab
pullarni tasavvur qilsin. Pochka, pochka pullar. Uy olishni orzu qilgan. Uyini tasavvur qilsin. Ya'ni siz pardani ochib, yangi uyingizga kirib keldingiz. Mashina olishni orzu qilgan. O'z mashinasini eshigini ochib o'tirsin. Pardani ochasiz-da, mashinangiz eshigini ochib, mashinangiz ichiga kirasiz. Endi esa ichki hissiyotlaringizga e'tibor bering. Nima his qilyapsiz? Qanaqa hissiyotlar bor? Endi ichingizdan xursand bo'lishga harakat qiling. Agar ikkilamchi negativ hissiyot bo'lsa, u negativ hissiyotni o'chirib tashlang. Ya'ni yo'q bo'lib qolganligini tasavvur qiling. Negativ hissiyot yo'q bo'lib qoldi. O'rniga esa xursand bo'lgan kuningizdagi xursandchilikni eslang. Xursand bo'lgan kuningizdagi xursandchilikni. Va xursand bo'ling. Endi pardani orqasidan men sizga qarab turganimni tasavvur qiling. Pardani orqasidan men sizga tabassum ila qarab turibman. Sizni orzuingiz ushalganligi uchun. Sizni orzuingizga sizni yetaklab olib kirganim uchun. Sizni yuzingizda baxtni, tabassumni ko'rganim uchun. Siz uchun meni xursand ekanligimni ko'ring. Chunki yana bir ayol ayollik baxtini ko'ra oldi. Yana bir ayol ayollikni his qila oldi. Men uchun bu natija. Men uchun bu faxr. Siz uchun faxr. Endi esa chuqur nafas olib, ko'zingizni oching. Tomga chiqib maza qilib ko'rayotgandim. Sovqatib rosa yig'ladim. Rahmat. Ustoz natija bor. Har doimgidek ajoyib ustoz. O'xshadi. Qalbimda quvonch, xotirjamlik. Alangadek uxlab qolaman. Qo'rquv bor, qo'rquvni o'chiramiz, ya'ni olib tashlaymiz. O'rniga xursandchilikni qo'yamiz. Rosa yig'ladim. Orzularim ijobati yaqqan. Amin. Rahmat. Zo'r baxtdan intikdim. Baxtni his qildim. Azizlar, endi mana shu baxt hissi, mana shu orzularingiz ro'yobi hayotingizga haqiqatdan kelishini isteysizmi? Tasavvurda emas, haqiqiy hayotingizga kirib kelishini isteysizmi? Har doim mana shu baxt hissiyotlarida bo'lishni isteysizmi? Isteysizlarmi? Shu hissiyotlaringiz hayotingizda har doim bo'lishini
İstəyirsiniz mi? Malatsı. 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 O halde darhol ayollik sırları kursumda gelinler. Çünkü ayollik sırları kursumda men sizni, sizni orzuyingizga olib boraman. Ayollik sırları kursumda men sizni energiyangizni oshirib, sizni orzuyingizga kuzatib qo'yaman. Chunki har bir insonga bilim beradigan, yo'l ko'rsatadigan, orzu maqsadlariga kuzatib olib borib qo'yadigan inson kerak. Men o'z orzularimga erishdim. Men o'z orzulariga o'quvchilarimni olib bordim. Sizlarni ham olib bora olaman. Meni qo'limdan bu keladi. Shuning uchun orzularingiz ro'yobini istasangiz, hamisha energiyada bo'lishni, hamisha baxtda bo'lishni istasangiz, u holda albatta mening kursimga keling va men sizni orzuingizga olib boraman. Bizda pul muammo bor, e'tibor beringda. Aqlli yevreylarda, bilasiz, yevreylar juda aqlli hisoblanadi. Aqlli yevreylarda bir maqol bor. Pul bo'lmasa, demak, bu natija. Pulingiz bo'lmasa, demak, harakatsizligingiz natijasi bo'lgan. Demak, siz pul uchun energiya bermagansiz, harakat qilmagansiz. Agar siz energiya bermasangiz, harakat qilmasangiz, u holda siz qurbon rolida hamisha qolib ketasiz. Qurbon rolida qolish esa hech kimga yaxshi yaxshilikni hech kimga yaxshilik keltirmagan. Shuning uchun o'zingizga savol beringda, men qachongacha qurbon bo'lgim kelyapti? Men qachongacha hozirgi sharoitda qolgim kelyapti? Nahotki men baxtli bo'lishga arzimaymanmi? Nahotki men orzuimga borishga arzimayman. Axir bu sizni orzuingiz. Bu sizni his-tuyg'ingiz. Azizlar, bugungi darsimiz tugadi. Barchangizni o'zimni ayollik sirlari kursimda kutib qolaman. Hozir 7 fevralgacha yozilganlar eski narxda yoziladi. 7 fevraldan bu kursni narxi oshadi. Shuning uchun harakat qilib 7 fevralgacha yozilinglar. Sağ olun.